Endi mana tana bozoriga o'tdik. Kitob mol bozori, tana bozoriga o'tdik. Nasib bo'lsa boshlaymiz. Nechi so'rayapsiz aka buni? 14,5 ga yo'q. Siz nechi pul deyapsiz, shef? 25. Oo. O'g'illarda ko'p ekan hali. 25 deyapti, 14,5 so'rayapti. Ha, shved tanachadan olamiz. Bu shvedchani nechi pul deyapsiz aka? Bozor nima deyapti aka buni? Bozor ha so'ramadimi? Bozor so'ramabdi, 16 deyapti akalar. Bozor nechi qildi bozori? Bozor hali so'ramabdi. 12 qildimi? 14 Bermadingmi? 14 deyapti. Savdo bo'layotganlardan olamiz. Mana shvedcha YouTube'ga. Nechi pul ekan bu? 18 million deyapti. 18 million. Bozorchi 15,5 dan 16 gacha bordi. 15,5 16 ga yo'q. Bular nechi pul ekan? 18 dan. Ikkalasi ham ha? Bozor nima dedi? 31 ga yo'q, ikkalasi bir joyga. Ikkalasi bir joyga 31 ga yo'q. Bunisi qochgan ha? Bunisi qochgan. Mana aka. Savdo bo'layotganida. Bu savdo bo'layotgan joyi ham yo'q. Mana shu yerga savdo bo'lyapmiz. Qaysi savdo bo'lyapti akalar? Assalomu alaykum. Shu tana ha? 10 million 300 ga yo'q. Domla siz nima deyapsiz? 11 bo'lsa oling dedim, 11 bo'lsa. Ikkalasi o'rtasida hech narsa qolmabdi aka. Bitkari yo'q. Ha, bittadi nasib qilsa, hech narsa qolmabdi. Bittadi. Ana akalar. Shved ho'kizchalarga o'tamiz akalar. Shunday. Goga brat. Shved ho'kizchalarga o'tamiz. Mana ho'kizcha bozorga keldik. Birovniki bilmayman. Ana shu nechi pul ekan? Ana shu shved ho'kizcha aka. 23,5 ga yo'q. O'zi nima deyapsiz? 28 deyapti, 23,5 ga yo'q. Bunisichi Umid aka, bunisi. Bu sizdan emas. 17 million deyapti egasi. 17 million degan ekan egasi buni. 23 ga mana bunisi udar. Naslga haqiqiy tozasi. Nomer qoldiramizmi? Sizda ko'p bo'ladi-ku. So'rayapti bunaqa ho'kizchalardan. A? Sizni qayerdan topadi kelsa? Surxondaryodan keladi akalar. Aka buni ayolga bilasizmi? Shuni savdosi bo'lyaptimi? Nechiga? 17,5 ga yo'q ha? 17,5 ga yo'q. Savdosi bo'lyapti ekan. 17,5 ga yo'q. Beradi, beradi. Bitadi nasib bo'lsa 17,5, lekin zo'r ekan. Bu nechi pul ekan aka mana bu shvedcha? Mana ega. Nechi pul aka bu? 25. Bozor nima dedi? 18 ga yo'q. Qildim. Rahmat. Puli qayerma aka? 18 ga yo'q. Odamni yigitday qilasan, hurmatli qilasan aka. Akalar, mana shvit udallari 100 ga 100 shvitlar. Tozalari. Mana zo'rlar. Necha deyapsiz aka buni? Zo'rmisiz? Ikkalasi 15 dan 30 ga yo'q. O'ziz necha deyapsiz bularni? 28 bermaysizmi aka? Bering 28. 30 ga yo'q. Ikkalasi. Bunisi necha pul aka bunisi? Egasi bilan olamiz mana akani kelgan. Aka necha pul deyapsiz aka buni? 25 deyapti. 25 bozorchi. 21,5 so'rayapti. 21,5 so'rayapmiz. Mabodo sotilmay qolsa nomer qoldiramizmi? Qoldiring. Yo'q, 97lik 619 619 36 32 36 72. 36 32. 36 32 ekan. Lekin tozasi ekan akalar, vapshim gap yo'q. Naslga vapshi ketadi. Naslga ketadi. Bemalol. Shoxlari yo'q, kuydirilgan. Ha. Buni ham olamiz mana. Sementallar. Nech pul deyapsiz aka bular? Nech pul deyapsiz bularni? 23 24 so'rayapti. 23 24 dan so'rayapti bozor. Siz nima deyapsiz aka bular? Endi bozor biladi. Ya o'ziz nech pul deyapsiz? Sal balandroq. Ko'nglingiz balandroq. Nomer qoldirib qo'yaylik, mabodo sotilmay qolsa, qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib kelaversa bo'ladi agar, aka. Ayting nomerlar. 91lik 91lik 450 450 50 13. 50 13. Akalar qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib kelaverasizlar. Davomi ko'p ekan aka buni. Izi ko'p ekan. Qaynar bozor. Qaynar bozor. Qaynar bozor. Olaydi molni 20 dan bari. Qancha? 22 million men ko'rdim shu molni. Savdo bo'layotganlar olamiz. Aka ikkalasi savdo bo'lyaptimi aka? Bir joyga ikkalasi, necha pul bo'lyapti? 35 bo'lsa oling deyapti. 35 bo'lsa oling debdi akamiz. Bu kishilar nima deyapti aka? Jicha o'tib bering, o'tib bering akalarga. O'tib bering. 5 bo'lsa bor baraka. Ha, mana. Aka necha pul bo'ldi bu? Aka baq qarab kirasiz. Necha pul bo'ldi bu? Pul topay buni ustiga. Boring bor. Mana savdo bo'lyapti biz. Akalarimiz mahkam so'rayapti. 17,5 so'rayapti. To'xtang aka, bitta arqalam olaylik shuni. 17,5 ga savdo. Nima qilib? Ana. Bering aka, 17,5 zo'r bo'pti. Aka shu savdo bo'lyaptimi aka? Qaysisi? Kattakon ha? Kattakon savdo bo'lyapti ekan. Mana shunisi. Nech pulga yo'q aka bu? Nech pul so'rayapsiz? 20 million so'rayapti akalar. 22 ga bermadim deyapti, lekin akalar 20 million so'rayapti. Bunisi nech pul deyapsiz, tog'a? Bunisini 20 million berdim, 18 million. 20 million berilyapti, 18 so'ralyapti. Bu kichkinasichi? 20 million baho, 17 ga yo'q kichkinasi ham. Tog'a telefon nomer qoldiramizmi? Ha, tog'a? Telefon nomer qoldiramizmi mabodo? Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib. Ayting nomerni. Nomerga sotash yerga. Shega sotiladimi? Nasibsa sotiladi deyapti. Boshini olib qo'yish qolur. Ha. Boshi ortmagan shu qoldi deyapti. Nasib qilsa sotiladi deyapti. Buni nech pul deyapsiz aka? 25. Bozor nima dedi? 20 million. Yo'q. Mana 20 ga yo'q ekan akalar.